Assalomu alaykum, qadrli Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari, do'stlar. Uylarni fasadlar uchun qanday fasadlar qilishni o'ylab yurgan do'stlarimizga dekorativka fasad turlarini tavsiya etamiz va dekorativka fasadlarimizni O'zbekistonda qaysi burchagidan turib bo'lsa ham bemalol zakaz qilsangiz bo'ladi. O'zbekiston bo'ylab xizmatlar amalga oshiriladi. Narxlari 130 mingdan 160 mingga qadar hozirda bo'lib turibdi. Agar kattaroq kvadrat bo'lsa, kelishiladigan joylari bor. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun pastda telefon raqamlar qoldirdik. Bemalol telefon qilib o'zingizga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni shu raqamlar orqali olishingiz mumkin. Bundan tashqari kataloglar bor, tashlab berishadi. Qaysi fasoni sizga ma'qul kelsa, kelishib qilib beriladi. Rahmat.